Da ham yo'lim ko'kda oyga yetadi qo'lim. Hadi qilar hattoki o'lim ota onam yo'llaring Ravshan Otanali jamoasi hozir podcast jarayonini o'tkazamiz. Boya aytib o'tganimizdek, like kam bo'lyapti, kommentariyadan ko'proq fikr bildiringlar. Boraylik sizlarga chaqirib yuborasizlar. Nima uchun bular ko'p like so'rayapti? Hamma qiziqadi-da. Like so'rasa pul beradi, pul oladi bo'yda, lekin aksincha ko'proq like bosilsa bizani videolarimiz kengroq insonlarga bor. Assalomu alaykum qadr baland qadrdon obunachilarimiz, omonmisizlar? Yana siz bilan, siz tanigan, siz bilgan Ravshan Norov kanali ijodkorlari bir fayzli xonadonga tashrif buyurmoqda. Bizni tashrifimiz Yakkabog' tumani Yangqo'rg'on qishlog'ida bo'ladi. Zayniddin akaning xonadonlaridamiz. Bu yerda Shirin onamizning 48 yosh to'lgan kunlariga farzandlari va kelinlari nomidan surprizli qilib sovg'alarni topshirib olamiz. Bizni zakaz qiluvchi Mutabar opamiz bo'ladi. Albatta bizga murojaat qilib, bizni tashrifimizga sababchi inson bo'ladi. Birgalikda kuzatib borasizlar aziz tomoshabinlar. Like, kommentariyada aktivroq bo'lib, bizni kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Qani ketdik. Kelinlaringiz nomidan chiroyli sovg'alar bugun sizni tug'ilgan kuningiz uchun bo'ladi. Sizni bugun qo'ldan kelgancha xursand qilib, tug'ilgan kuningizni boshqacha qilib o'tkazib beramiz. Doim umringiz uzoq bo'lsin, otajonimiz bilan qo'shilib qarib, farzandlaringizni baxt kamollarini ko'rib yuring deymiz. Mehmonlar chiroyli qarsak chalib tursa, undagi bo'lmasani onajonimizga topshirib olamiz. Yuragimga sig'may qolganda armon taqdir azoblari quritsa darmon. Men uchun hamisha shirik mehribon. Yaxshiyam siz borsiz, siz bor onajon. Azizam monisim alomatligim. Duoguy imoni salomatligim. Jannatim, jannatim sizniki qiyomatligim. Umringiz ziyoda bo'lsin onajon. Onajon yana bir bor.
bo'lgan kunlari, shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin deymiz. Mana shu qo'limda turgan shirindan shakar tort, shirinliklar qiroli bo'lgan tort ham sizlar uchun bo'ladi. Hamisha mana shu tortdek shirin, go'zal bo'lguringizlar. Otajonimizdan qo'sh chaqirib, farzandlarni, nevara evaralarni, huzur halovatlarini ko'rib yuring. Albatta sizlarga birilarga hoji ona bo'lish, birilarga hoji ota bo'lish nasib qilsin deb qolamiz. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Mana shu tort ham sizlar uchun. Mana qarshi izlarimni izlab yurgan qadam bor. Albatta, chiroyli Qur'oni Karim kitoblarimiz ham bor. Mana shu islom dinida ulug' ayollar Qur'on kitoblari. Albatta, buni otajonimizga topshiramiz. Keling, sizga ham muborak bo'lsin. Oyva qo'sh shaharlik yurtdoshlar, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Sog'-salomat bo'lingizlar. Mana shu chiroyli Qur'on kitoblari sizlar uchun. Marhamat. Men dadamdan qarshi bo'lsin. Nafasidan quradi rayhonda, nima desa deyaversin yomonlar. Men dadamdan boyman, chunki dadamman. Izlarimni izlab yurgan qadam bor. Qarsa chap qo'ydi qani. Davlati mundan ham ziyoda bo'lsin bolalarimda. Dunyo turguncha tursin. Shunday bo'lsin. To'rtalasi ham iloyim orqamda qolsin. Ko'pgina yashaysan sen. Hey, yashay. Onajonimiz xursand bo'lib ketdilar azizlar, mana ko'zlarida sevinch yoshlari oqib. Hammaga nasib qilsin mana shunday yaxshi kunlarda farzandlari nomidan chiroyli sovg'alarni qabul qilish har bir onajonlarimizga, otajonlarimizga nasib ro'zalasi. Yana bir bor shukrona kunlar bo'lsin. Otajon nima deysiz? Ikki og'iz shirin tilaklaringiz. Nima deymiz? Tabriklaringiz. Yurt tinch bo'lsin. Shunday bo'lsin. Yaxshi kunimiz ko'p bo'lsin. Nevaralarda bolalar huzurini ko'raylik. Hammalarga bayram bo'lsin. Yurt boshimiz sog' bo'lsin. Bitta qarsa chalib qo'yaydik. Tabrik so'zidan bitta bo'lsa ham onajonimiz uchun. Endi momani ham tabriklayman. Momam 55 ga kirib qo'ydi. 37 yil yashayapmiz ikkovimiz. Yana ham 37 yil yashasak bo'ladi ko'piyam ko'p. Shunday bo'lsa qilog'im. 60 dan oshib 70 ga yetib yuringizlar, 80 dan sakrab 90 bilan to'qnashib 100 bilan yuzlashganlaringizda ham mana shu 100 yosh yubiley to'ylaringizda birgalikda qo'sh chaqirib nishonlash, mana shu davra qatnashish, oila a'zolaringiz davrasida nishonlab yurish nasib ro'zaylasin. Ota ona deb yig'lamagan yurak yurak emas. Ota onamsiz kirsam jannat kerak emas. Ko'z yosh to'kar meni qilgan nolam uchun, o'zingizmay deydi faqat bolam uchun. Men berayin savobimni sizlar uchun. Jannatlarda o'zga tilak tilak emas. Ota onamsiz kirsak jannat kerak emas. Makka-yu Madinaga o'zim olib boray, yuragimga Alloh nomini solib boray. Otajonimni, onajonimni duolarin olib yuray. Yulduz oysiz, falak falak emas. Ota onamizsiz kirsak,
jannat kerakmasiga, mana shu onajonimizni farzandlari bo'ladi. Albatta davramizga ana mehmonlar tashrif buyuryapti. Yeah.
Ona gelecek atıyor. Ahmet oynayacak canızla. Onu da varız da kantini.
yaxshi kunlar, mashina ko'taringki, ruhda. To'y bayramlar sinib qolamiz. Yana bir bor onajon otajonlarimizni shukrona bo'lar muborak bo'lsin deymizda. Ana endi chiroyli raqslarga mazza qilib o'ynab, ozgina qizish oldiga. Sizlarga yoqyaptimi o'zi? Ha. Ey yashaysizlar, sog' bo'lingizlar, charchamaysizlar. Ana endi chiroyli tabrik so'zlar aytamanda, chiroyli dil izhorlarini yuraklarga tugib kelgan bugungi mana shu yaxshi kunda onajonimizni xonadonda mehmon bo'lib sherik bo'lib turgan mehmonlarimizga yuzlanamizda chiroyli niyatlarni, tabrik so'zlarni onajonimizga, otajonimizga yo'llab qolishlarini so'rab qolamiz. Marhamat. Qani kimlar boshlaymiz? Marhamat. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan qardoshlar, do'stlar. Kelganingizdan sizlarga katta rahmat. Kelganlaringiz uchun Chirindjonda bugun mana tug'ilgan kun ekan, hammamiz yayrab yashab o'tiribmiz. Xudoyo qudovondagi sizlardan oshib, bolalariga boshchi bo'lib, sayabon bo'lib, nevara-chevaralar ko'rib, qushaqani so'qishgan mana. Xudoyo bolalarni huzurli ko'rsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, xonadonimiz tinch bo'lsin, hamma har joyda sog'-salomat bo'lsin. Minglarga kirib Xudoyo yayrab yashab yursin. Rahmat sizlarga. Marsha chalib qo'yamiz mehmonlar. Ey yashay onajon, chiroyli niyatlar hamisha o'zlaringiz bilan hamroh bo'lsin deymiz. Qani yana kimlar deyishamiz? Keling opa. Tug'ilgan kunlari, sizlarni hurmat qilib kelganlaringiz uchun hammalaringizga kattakon rahmat aytaman. Onajonim yuzlarga kirsin, hoji momolar buyursin. Bolalarini huzur farovatini ko'rib, otam bilan qo'shiqcha qarib yurishib, mindan-da zo'r o'tishlarini tug'ilgan kunlarini tilakdoshi bo'lib qolaman. Rahmat, chiroyli niyatlar uchun. Jonim og'riganda shifokor onam. Dilim og'riganda sirdoshim onam, ishim yurishganda quvonchim onam, ishsiz kunlarimda suyanchim onam. Kech qolsam tunlari kutguvchi onam, ertaga tark etsam qo'rquvim onam. Butun umr qalbimda sog'inchim onam, bu dunyoda borligim, g'ururim, davlatim otam. Jannatim onam. Allohim baxtimizga otajonlarimiz, onajonlarimiz sog' salomat bo'lsin degan mehmonlardan bitta gulroz qarsak, yakka bog'chasi bo'lib tursin. Ey sizlar rahmat. Yana bir bor chiroyli niyatlarni eshitib olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Mana bugun onajonim, jannatim, onam tug'ilgan kunidan shu munosabat bilan onajonimdan chi yoshlarni yana yuzlarini ko'rib yurishini tilakdoshiman. Iloyim umrlaringiz uzoq bo'lsin, sog'-salomat bo'ling. Baxtimizga, bolalaringiz baxtiga, nevaralaringiz baxtiga uzoq umr ko'rib, otam bilan qo'shaqarib yanada bu yoshlarni, minglarini ko'rishingizga tilakdoshman. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin, onajon. Hoji onalar bo'ling, ilohim. Baxtimizga hamisha mana shu bugungi kunda kulib turgan yuzlaringiz hamisha kulib tursin. Qarsa chalib turaylikda mehmonlar. Oyjon, tabriklayman. Baxtimizga sog' bo'ling. Ha? Siz bor, biza bor. Duo qilib tursangiz bo'ldi. Hammamiz baxtimizga sog' bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Dada, sizga ham tabriklayman. Ey yashang, ilohim, mana shu niyatlaringiz hamisha o'zlaringiz bilan hamroh bo'lsin. Otajon, onajonlaringiz hamisha baxt kamolaringiz ko'rib yursin. Keling, opajon, marhamat. Ularga uzoq umr tilaymiz. Minglarga kirib yursin. Musofirda yurgan akamizni nomidan ham tabriklaymiz. Allohim qo'shaqari boshimizga toj bo'lib yursin. Albatta, mashg'ulotlaringizga yetib yursa, Xudo xohlasa, bugun tug'ilgan kunlarimni mana shunday surprizlik qilib o'tkazib turgan bo'lsalaringiz, Xudo xohlasa, kelgusi yil
hajlariga, umra ziyoratlariga yuboryapmiz onamizni. Deb bizni taklif qiling, onajonimiz hoji ona bo'lib keldim deganda, otajonimiz hoji ota bo'ldim deganda kelib mana shu xonadonlarimizda hoji to'ylarda xizmat qilib yuraylik. Yana bir bor shukrona kunlar, yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Davron surib zo'r erka to'yman. Duosi har onimda bo'lsa, dunyodagi hammadan boyman. Ota onam yonimda bo'lsa. Yorishadi tunda ham yo'lim, ko'kda oyga yetadi qo'lim. Hadi qilar hattoki o'lim, ota onam yonimda bo'lsa. Ilohim, baxtimizga otajonlarimiz, onajonlarimiz hamisha sog'-salomat bo'lsin deb qolamiz. Yana tabrik so'zlar bormi? Kimdan eshitamiz? Kimlardan eshitamiz yana? Ey yashaysizlar, albatta. Tabrik so'zlari bo'lmasa, yana chiroyli raqslarga, o'yinlarga chorlab qolamizmi mehmonlarni? Yeah.
از تماشابینلار کوزاتیب اورگانلارینگ روشن اورگانلاری جماعاسی ҳозир پادکست جریان اوتکازامیز بویا айтып ўтганмизди лайк кам бўляпти кам интернетда ҳам кўпроқ фикр билдиринглар бораилик сизларга Şunday bo'lsin, shunday. Ayiq chaqiraydi, yozda issig'iga terlab ketdi bolalar kada. Bu Ravshan Muan ochaymizmi? Ochib, yuzini och, bolam. Aman, Amanjon. Nor. Bitta ochay, mana. Klass, bo'lsamiz. Nevara uchun klass bo'lmaydi, shu nevara. O'zi bo'lmaydi buni ichiga kirib o'ynashdi, azizlar. Nima deydi? Xizmatimiz qadrlanish uchun ko'proq tarqatsa layk bosing. Layk ham terda obuna. Ketdik davay. Az tomoshabinlar ana endi kuzatib boramiz. Otajonimiz, onajonlarimiz tortlarni kesib, bir-birlariga yedirib qo'yish jarayonini chiroyli qilib qarsaklar bilan o'tkazib olamiz. Qani marhamat. Mana shu tortdek shirin go'zal bo'lsin. Fayzli xonadonlarda yaxshi kunlar bo'lsin. Musofir yurtda ishlayotgan yaqinlarini Alloh panohida asrashlariga baraka bersin deb qoramiz. Albatta, orzuga berilmang armoni yomon. Visolga berilmang hijroni yomon. Har nima bo'lsa ham bo'laylik omon. Omona dunyoning mehmonlarimiz. Birovni ranjitmang, u ham g'animat. Yaxshilik qiling, hech qilmang minnat. Qobillik, baxillik, biz uchun illat. Omonat dunyoning mehmonlarimiz. Rahmat, hammamiz sog'-salomat bo'laylik. Avvalo yurtimiz tinch bo'lib, osmonimiz hamisha musaffo bo'lsin deb qolamiz. Azizlar, bizani xizmatimiz sizlarga yoqdimi? Rahmat. Bitta qarshi chaqirib keldik. Albatta, bizani YouTube tarmog'ida kuzatib borishlaringiz mumkin. YouTube da Ravshan Nor kanalida biz ijod qilamiz. Bemalol kanalga kirib, mana shu YouTube da Ravshan Nor kanaliga obuna bo'lib qo'yib, videolarimizni kuzatib borasizlar, yoqsa kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib borasizlar, hamda bir dona like tugmachasini ham bosib qo'yasizlar. Nima uchun bular ko'p like so'rayapti deb hamma qiziqadi-da. Like so'rasa, pul beradi, pul oladi deydi, lekin aksincha ko'proq like bosilsa, bizani videolarimiz kengroq insonlarga borib tarqaladi. Mana shunday otajon onajonlarimizni yaxshi kunlarda borib, ularni xursand qilishga o'z hissamizni qo'shib boramiz. Albatta, bugungi mana shu Fayzli xonadonda Ravshan Nor kanali ijodkorlaridan gitarist ukamiz Dostonjon bo'ladi, doirada Davronjon kelarimiz. Operatorchi va Ravshan buvamiz o'zlari xizmatda. Kamina kamtarim Suxandon Elmurodjonning xizmatingizda bo'ldi. Albatta, mana shu ayiqchamiz yoz kunni issig'ida o'z mehnati bilan
o'yinlari bilan sizlarni xursand qilyapti. Bitta qarsa chalaylik. Albatta, Samandarjon muallif bo'ladi, Ravshan bobomiz nabiralari. Albatta sizlarga yoqqan bo'lsa bizning ijodimiz, biz xursandmiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Aziz tomoshabinlar, kuzatib borganingiz Ravshan kanali ijodkorlari bo'ldi. Xayr demaymiz sizlarning ham xonadonlaringizda. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Hayrlashsin. Kameraga qara. Xayr.